Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoqda kuzatib obunachi tadbirkorlar. Yana bir magazinni o'z egasiga topshirdik. Surxondaryo viloyati Bandixonga bu magazinni 4 metrga 6 metrli magazin. Bu magazin 2 xonadan iborat. Polna под ключ magazin. Bu magazin narxi 39 million so'm. Bugun 11 mart o'z egasiga topshirdik. Polna svet montajlari bo'lgan. Balandligi 3.20, tashqaridan ichkaridan 2.50. Mana polka, prилавкалар hammasi metallический. Polkalari mana держательлari, svet montajlari bo'lgan polna. Mana vitrina, mana kassa stoli. Mana bu bufet uchun. Mana bu ikkinchi xonasi, bu svet montajlari, rozetkalar hamma narsasi tayyor. Kimga shunaqa do'konlar kerak bo'lsa, pastda telefon nomerlarimizni qo'yaman, aloqaga chiqinglar.